Keldingizmi bolam? Baldırla qaytib kepsizg'i. Bugün qo'limdagi gilamni bitirgan. Shunga baldırlı keldim. Dadam kelmadimi? Yo'q. Gilamni pulga chiqaramay oshqozoq yuramdi kim bechora. O'tganda gilam savdogarlari ishik oldimizga kelsa 600 qo'yga sotmadi. Sotgan bo'lsa 80 qo'y foydasi qoladi. Әтеден кәшкічі мүхтейіп олтырып, ішкайда арам пүткізді. 80 қой пайдынымы пайды дегілі боламды. Өйнің дәді, бір қой болсым артығырақ састам дайдығанды. Dadamga yordamlashib gilam to'qoy desam dasmiy bo'lmagandan keyin yaqin ko'tamigan. Dadamga tas bo'ldi-da. Qo'ylarga texchi o't bermaganmi, apa? Etizg'i boramadim. Atdigan siz beqib solab qo'ygancha. Nega? Tilsiz hayvonga o'val, apa. Gulchiman. Voy, Zehra, meni saqlab turganmiding? Ha, shu. Seni birdan ko'msam yurgim chidamaydi. Gelindan tamoq o'tmaydi. Ko'zimga uyqum kelmaydi degina. Hajab gapchi bo'lib ketibsizmi? Bu gapni qaysi yigitdan o'rganib olding? Menga neri yuzi qilin. Mening taqsanga o'xshash yigitim yo'qchimi? Bu gapni teqimingga urib topding-a? O yolg'onchi. Yolg'onmi tamsa? Voy, voy. Qanchalik shig'ding adash? Qara, aram mushinchilik. Voy, jig'li jig'ibsan-ku. Kela, seni birdam o'ltira. Chidamas, sango'g'u ish xo'shaqmaydi. Qara, qo'llarimga yilim chaplashib ketdi. Voy, bu shaharlik xotinlar nim bo'ldi ekan? Yezig'i kasila yilimli degan. Ularning deyishcha zavodning chashmaylaridan yilim yaxshimish. Chashning kepikini yo'qotib, chashni o'stirdi deydi. Shunga yilimning bozori chiqib ketgan gap. Shuni bilgan odam yilimni bekorga kesib qanday bo'ladi? Ko'nglimga yarasha bir atal gaz yog'li qilib chigib qo'ysa, qanchalik xo'shib ketadin degina. Yilimni bir chiroyli oldiga qo'ysa, rahmat tashqalasning mutayin yo'q. Xuddi biz yezliqlar, shaharlik xonimlarning g'altisidek. Hey, sening heliq shaharlik xonim tuqining bak yaxshi ekan. Bu qitim sen nima kepti? Bir kiyimlik atlas. Atlas? Menga atlas kiyish qachon munosib bo'la, ha? Taliying bajimi sening? Qachon tiktirib kiysan? Vaqti kelganda. Bildim. To'yimda kiyman deysan-ku tayinliq. Menga to'y qilish niyat turibdi. Meni bilmaydi deydi ekansan-da. Nimishni? Xijiloma, yaxshi bolajimi Nurmamat. U duttachilik naqsh etadigan bo'lsa, odamning yuraklari o'ynablik ketadi. Uning chag'an duttir ko'ydagan-ku seni. Lekin uydagilar unimasmikin? Nimishqa? Nurmamatning qo'li qisqa, uydagi 8 jon odamning hammasi shuning qo'li qarashliq. Bu Ro'zixon degan xotin haliga boqmay nima jijiq tug'iydi ekan? Shuni demamsan adash, yilimi hukumat pilalliq tug'utni yo'lga qo'yibdi ekan. Bo'lmasa bechar Nurmamat ufqalarini beqib bo'lamay yana nima kunlarni ko'radi ekan-tan? Gulchiman. Voy, Nurmamatqa u kimning gapini qis cho'kildi ekan, ha? Menga oldig'i ba. Nima o'y qilib tursan?
Satturamiki? Sattirdigan nemisi va? Hashad nerv ichib kelganda hardiq so'rab qo'ymasan qandoq bo'ladi? Menga tuta. Teşikmi Gülçimen? Uzun bo'ldi kelmadingiz-ku. Haşan tügütüp bolanmay. Qachonmi tuga bu hasha? Apingiz sizni xuddi hasha uchun tuqqandek. Özlemgi tügüşük çamlığa çeyip boğan. Yani iki adamның aşırını setip ağantım. Nimishqa? Ko'tiramasang sangiltib ol degandek ish qilibsiz-ku. Azırak pul tapayım eken dep. Haras. Sizge Yeznan bazardan qoğun ağaç kelgen. Ussap ketkende oltırıp yeyasizlar. Rahmat. Oy! Teşikmi erken şuji. Ajab amilimni atap ketding go. Burun savaqdashdiq, o'rnimizmi tangti. Hozir sen o'z muavin sekretar bo'lding. Shunga amilon atamasak, hurmatsizlik bo'larmi ekan deyman, ha? Qo'ya, undaq gapingni. Fuqroningmi, boshliqningmi hammasining o'rni o'xshash. Ma gapni. Ahmad Tazni sekretar demay chaqirib baqaychi. Tanavimni tata qachon? O'stangdan kelishing o'xshamamdi. Ha, o'tkilarni yo'qlab ketaydi. Gulchimanmi bordi? Erkin, qachonmi tuga bu hasha? Ha, Gulchiman. Yurtimizda suv shunda qistirsa, suv qurilishi epamay bo'lamdi deysiz. Biroq markaz g'arbiy rayonlarni namratlikdan qutuldirish uchun nurg'un mablag' ajratdi. Agar yurtimizda zamonaviy suv qurilishlari epirilsa, biz shu chaqda hashaning jafosidan qutulamiz. Kel adash, mushuk ipang uchun seni qo'g'im bilan bir miyman qilay. Bo'ldi, rahmat adash. Men muhim bir ish bilan yezliq hukumatga mangan. Voy, nima oldiraysa, hech bo'lmas bir atlim yeb ket. Bo'ldi, xo'sh adash. Men qo'g'ningni yeyman. Lekin bundaq yo'lda emas. Yangi tutgan uyingda. To'yinglarni tezroq qilinglar. Mana men senga yigit qo'ldosh bo'laman. Xo'sh emsa, men mangay. Maylamsa. Xo'sh. Ma'qul, xo'sh emsa adash. Mahallada qancha kun turasiz? O'g'illikka ma'musam bo'lmaydi. Kech chiqamsiz. Kechda chiqamasmanmikin? Hey, bu kimning mollari? Astag'firullah. Atla, qo'ylar haqning ko'k tatliga kirib ketibdi, xo'sh. Hamsi at ko'rchayli. Bu bag'ras o'yin qilibla. Bu o'sma o'g'irlari. Asta. Gulchiman qo'san, ajab chiroyli qo'yib ketibsan, ha? Ko'zning yig'ini yegidek. Qo'limni qo'yib eting. Ajab payzi qo'g'ing'o. Kimning qo'g'illig'ida pishibdi? Kim tergan bu shunikida? Akla men bir tetib baqay. Akla? Menga nesib bo'lmagan har qanday narsani oqibati mana mushunday bo'ladi. Bir xush xabarni anglayman-ku Tojigul. Shundaq bo'lib qolsa-ku, bizgimi? Nima xush xabarkan u? Voy, bizning Savut axuning deyishicha, Ahmad sekretar yezig o'samish. Savut Sunjan bu gapni nerdan anglabdi? Voy, Wang Shujining birsiga deyotgan gapini chala bul anglab qopti desizlar. Qaysi amalga qo'ymoqchi ekan? Voy, yezig Pushujidamdi, Pushangjangdamdi ish qilib bir ko'tasina u pusini. Bizning Ahmad Axunchi birinchi qo'l amalni bersa boradi, bo'lmasa hargiz bormaydi. Voy, Hasanjon, mushunda qilib darvozani oxir sundirib bo'ladigan bo'ldim. Ma'u vet sat xotin o'ylimizga nerdan paydo bo'ldi? Hey, bundaq adabsizlikni nerdan o'rganding? Bu odam bo'lmaydigan. Men odam bo'lmabdiman-mi yoki bu xotinmi? Qaysi boshliqning uyiga kirsa, shuning xotinning g'alchiligini qilib, topinni yalab yurgan. Uyga yo'latma bu dallini. Og'zingni jum deyman. Sening mush xotindan boshqa orlashadigan odaming yo'qmi? Sen kim? Bu xotin kim?
Voy balam, o'zi kiribdi. Gejgisdan ishtirib chiqirivetkili bo'lamdi. Meni desang-g'o, azaldan xo'sham yo'q bu vat-vat xotin bilan. Qo'shiqda ish gap qilmagansan? Yo'q. Qandaq deysan? Matniyat Sanjang nima ishqa mollaqat deb bilamsan? Mush sat xotin ularning uyiga kunda berib olib, xotinning ishonchiga erishibdi ekan. U ahmaq xotin Matniyat Sanjangning ba'zi bir maxfiy ishlarini oshkorlab qo'ygan chig'i. Bu sat xotin u gapni Udul Van Shujiga olib pash qilib qo'yibdi. Nijiskan-g'o bu xotin. Endi uni hargizmi bu so'g'amga yo'latmasman. Qani bu kampda e'lonlar. Akila ben olay. Minikini atıp aldım ha. Akila ben oralı netçin oldu. Mavununda mı e'lonlar? Sen bana. Boldu. Matrak ötüğla. Kopşa. Bu insapsızla. Akanla toy tökün oyun tamaşadın gelmedi. Ah haşadın geldi. Menşe. Çıkıp oynayacağım ha. Çıkışa. Balam, herip içip kelgeni bir piyal çay işkine. Silimi dastıxanğa yakınıraq kəslə. Ətidin keşkici xam tamakin çekip yetivermey. Çay içmemla. Hə, çay içsile. Aşağı tügüdümü? O'zimizniki tugagandi. Yana ikki odamnikini setib oldim. Setib olding? Nima qilasan unda japa tatib? Japa tatmasam, holimiz mushtursa dada. Uyimizdan bo'ron uchib turgan. Ukunlarim bo'lsa yerim yalang'och. Desam unimaysa, qo'lingda bir chiroyli o'yinram bo'lgan ekan, bekoyatmasam bo'ladi. Bekoyatma deysan. Hüner qilishqi dasmiy bo'lsa bo'ladi. Hozirmi kunimiz yomon emas-ku. Hukumat qutqizib atadi. İşimiz tugab ketsa osh beryotidi. Kiyimimiz yirtilsa kiyim beryotidi. Nimadan g'am qilamiz? Hey, dehqondek gap qiladi dada. Hukumatning bizni yo'lishidagi maqsadi nomurodlikdan qutuldirib, 5 yo'liga boshlash. Lekin sen ujum pesh, og'zimga tushdab, bekotalat qilib yetib olsang, hukumat sendek yo'ltamni yo'lab bo'lmaydi. Hukumat yo'lab bulanmag'dek nima ish qilibdimi? Har qaysingni beqib cho'ng qilib, endi yo'ltam bo'lib qoldimmi? Endi hukumat qishdi baga yangi oyoqni nima setib etib, yana ko'na oyog'ini kiyib olsa, nima deb ava yetib bagan gurishni tamoqiq tegishsa, hadislar ballaringni pesh qilsa, bola degani tep qo'yishli hisobma. Qara bu ballaringga, kimning ballari mushundaq yerim yalang'och. Bu bechoralar yo qo'siq to'yg'idek tamoqqa, yo uchsi illig'ida kiyimga erishamasa, yo maktabda o'qiyamasa. Canım balam, sen qachongacha mushundaq o'ynab kulib yuriverasan? Yeshing 25dan oshdi jumo. Amsi nima qildaysan? Ya biz topqanға unumaysan. Birsini satdaysan, birsini oyog'i suyuq deysan, birsini yalang to'shning qizi deysan, ya o'zing birasini topmaysan. Endi o'zim topsam-chi? Voy, canım balam, birasini topqan o'xshamamsan. Tapqan bo'lsang deginingni ep beramiz. Qani degina, qaysi parizatni topding? Gulchiman qanaqaroq? Gulchiman? Qaysi gulchiman u? Eliqi yuqoqi mahalladagi Hoshim Xalvobning qizi-chi? Voy, liqqi. Hoshim Razganing qizini damsan? Razga bo'lsa dadasi Razga, dadasini olmayman, men qizini olaman. Ras, qoltis chiroyli qiz bo'pti-kan demagan bilan. Qog'ining o'sidan bulbul chiqdi degan shu-da. Apa, men unmasmi-ya? Nima? Tex putishmaganmidinglar? Yo'q-ay. Xotirjam bo'l. Sen unumaslikqa hattimi uning? Sen degan kim? Ahmad sekretarning atvoliq yolg'iz o'g'li. Biz sening mushu gapingni kutib atqili necha yil bo'ldi. Heligo bir yolg'iz gulchimankan, osmondagi oy, dunyoni yo'ritayotgan quyosh bosimi ep beramiz. Sening nazaring tushdimi? Bo'ldi. Baxti kapda o qalandarning. Amsa to'yni qachon qilamiz? Oldirmay tur. Kashda dadan kasi maslahatlashib, vaqtini bekitamiz.
Tinchlikmi cho'ng ana, birasini saqlamla. Ahmad Shoji bilan ko'rishmoqchidim qizim. Majlis qachonroq tuga? Ha? Az qoldi. Bir ishlar bormidi? Voy qizim, mening hoylamda ota-bobomdan qolgan yo'g'on bir tup yangoq tarixim bor edi. Begim gapdi bu xotin. Hocam Odamning beshini balam, og'irtib. Ahmad Shoji qachonroq chiqa? Ha, mana men chiqdim. Nima gaplar bor edi? Ahmad Shoji. Turuslar. Gaplar olsa tezroq deslar. Hoylamda ota-bobomdan qolgan yo'g'on bir tup yangoq tarixim bor edi. Ha, ko'rgan. Har yili shu yangoqdan qiqib olgan 10 necha charaq yangoqni setib, turmushimni qamdaytdim Shoji. Bilaman. Gapning bir poskallasini deslar. Zodi nima gap edi? Aldiratmaslar hocam balam. Men qeyrg'anda gapimdan ezib ketaman. Shu yangoqni Ha, yangoqlarga nima bo'ldi? to'xtatgan simga taqashdi deb kentdan majbur kestirib etdi. Kentimizga to'xtatish nayta yaxshi ish. Uni qo'llamasa bo'lmaydi, obdan ana. Qo'llayman Shoji. Ming murattam qo'llayman. Lekin yangoqning ziyinini to'lab berishmisli bo'lmaydi. Ma gapni. To'ksimiga taqashgan yangoqni kesib atganimizga pul to'laydiganmizmi? Nadimi shundaq gap bor ekan? O'rmon qonunida shundaq gaplar bormi Shoji? O'rmon qonunidigo shundaq gaplar bor. Biroq ana, to'ksimi tatimiz deb kesib etilgan shunchajik daraxtning qaysi birini to'lab bo'lamiz? Bo'ldi qilavaslar, obda ana, bo'ldi qilavaslar. Meni qayerda bo'za qilsanglar bo'lmaydi. Yanqimni to'lab beringlar Shoji. Qaramamsiz bu xotinning qushliqligini. Yanıq kesilsa, kentga to'ksimi tatimiz deb kesildi. Kentning manfaatini o'ylamay, faqat o'zining bir tub yanıq bilan qapta bu xotin. Deminsimon Nisaxon anning talabi o'rinliq Ahmad Shoji. Biz kentga to'xtatdik deb fuqarolarning qonuniy manfaatini ziyon uchratsak bo'lmasmikan? Nima? Nima da'vatsiz hukam? O'rmon qonunining aloqador belgilamalariga asosan daraxt kesilib ketganlarga muvofiq haq bersakmikan demakchi. Haq? Kentning puli bo'lmasa, shuncha bola pulni nadin chiqirmas? Pul yo'q debla qonunni ijro qilmasak bo'lmaydi Ahmad Shoji. Bu haqni bartaraf qilishning muvofiq usullarimi bor? Daraxt kesilib ketganlarga kent egdorchiligidagi daraxtlarni hisoblab bersakmi, ular o'xshashli rozi bo'laverdi emasmi? Bu chora bo'ladi ekan. Qaraganda sizni muavin sekretarlikqa ko'rsatganim xato bo'lmabdi ekan, Jumo Erkinjon. Aqlingiz bor. Yana bir ishim bor edi Ahmad Shoji. Men sizlarga ayrim deb turatdim. Da. Ko'ngillari kammisun Ahmad Shoji. Bugungi yig'inda o'rinlashtirgan ba'zi o'rinlashtirishlari toza muvofiq bo'lmadi. Biz nima deb kentimizning nomrat altini yuqori rahbarlikdan yo'shiramiz. Ularni kutib olamiz deb aslida yilik qurib ketgan aşı dehqonlarga bir muncha seliqlarni soldik. Ularga ichimiz og'rimadi. Ularga yar yo'lak bo'lishning o'rniga aksicha To'xtang. Siz muavin sekretar bo'lib yuribla o'zingizni kim chaqlab qoldingiz? Endi menga aql ko'rsatkidak, mening ishlarimdan qusur chiqarg'idak bo'lib ketdingizmi? Ha? Men undaq demoqchi emas Ahmad Shoji. Biz ish qilganda yuqorni oldimisak, tuvanni bosmasak, xizmat pok, odil, diyonatlik bo'lsak demoqchi. Ha, yaxshi gap bo'ldi. Fikringiz bo'lsa, bahsingiz bo'ladi. Lekin bugun Yachikining chiqargan qarorini qat'iy ijro qilamiz. O'kirmamsiz? Xo'sh. Aras. Siz heliqi kentning oyig'idagi bo'zya o'zlashtirish ishiga mas'ul bo'lgan emasmidingiz? U ishni ching tutingizmi? Ma'qul. Kech qoldilig'u. Ha. Ap qo'ya.
Hasanjon ko'rinmaydi-ku. Kelgandi, tamog'ini yeb chiqib ketdi. Qachonmi tugar bu bolaning o'yini? Endi tugaydigan o'xshaydi. Bo'lakchilik gapni qiladi-ku. Ha? Nima deydi? Gulchimanni yoqtirib qapti. Gulchimanga o'ylanaman deydi. Gulchiman? Kim o Gulchiman degan? Aşağı kaçamamsız. Ögüllikке mağmısan bo'lmaydi. Falmancha aldırap. Setivaga aşağı tek tügümedi. Hem de östengi taşıyat kızımız. Nima qilattınız Nur Mehmet? O'zingizni japaga shunchalik urib, xuddi bu dunyoning japalari yetmagandek. Amal qancha. Muhtojlik yamanga Gulchiman. Aşağı japalık bo'lgani bilan puli xeli yomon emas. O'tgan siz degan to'ng'izg'o. Hozirroq pul g'amlab olsak, to'yimizni qilib bo'lgandan keyin gilamchilik korxonasi quraylik deb. Shunga tirishib pul tepib o'taman. Aras, baya anam sizni meni ko'rgan ko'zda ko'rsin deb bu aqtanga uzukni avatuvdi. Keling, o'zim sap qo'yay. Bu üzükdən momamның birisi var idi. Ata babamızdan qağanda bizni tutqulama qoymaydigan. Anangızның ko'zi qiyib avatdi. Rahmat. Keyin kelin bo'lganda xizmatini yaxshi qilib javob qaytaraman. Qo'llaringiz o'tunda qaytib ketibdi Nur Mehmet. Turibli kallamga shunda qo'rqinchli bir xiyol kirib oldi. Ata-onangiz sizni menga bermaymi qo'yami? Bir. Agar bermay qolsa, ipli qochamini. Adamni qo'rqitmang. Xotirjam bo'ling Nur Mehmet. Men mangu sizni. Avu Hasan Joda degan shu. Tanidingizmi? Tonidim. Uning qo'lidan har balo keladi jumi. Qanaq deysiz? Hey, to'xtanglar. Qandaq chashqininglar bu? Suni tekshi, qilin chachimiz. Ya'ni qilin chashdiq deb yo'lni patqoq qilib o'tishga bo'lmaydi. Agar boshliqlarning mashinasiga patqoq chachirib ketgan bo'lsa, har qaysinglar jirmani to'laysizlar. Ya'ni shuni deb qo'yayki, uloqlarni, borularni cho'ng yo'li bilan haydab mengishga bo'lmaydi. Ot uloqlar, borular, ov itiz bilan mansun. Anladinglarmi?
kentga yana tekshirguchilar keladigan o'xshamamdi. Anlasam boshliqlar kelarmish. Hajabmi zerikdim bu tekshirguchilardan. Ular kelsili bizga zulm. 3 kun burun yo'lga suv chashtirayotgan, tex yeng kim kiysan deyotgan. Voy, qirning yeniga ko'ktat tergan edim, qarsila. Shunimi yuldirib Biz dehqon bo'lgandan keyin ko'ktat tersak nim bo'pti amdi? Mush ish to'g'riliqchi. Erkin Shuji bilan Ahmad Shuji qattiq deyishib qopti deslar. Men shundoq angladim, qarsila. Ova, ko'mamdigan bu ishni. Voy, to'xtang. Siz nemishqa bu o'g'itni yo'lning so'l tarafiga dövlab qo'ysiz? Kent boshlig'i, texi tunögülisini sol tarafga dövlanlar dedilig'i. O hesap emas. Tunögün boshliqlar asli ma yo'l bilan kelmoqchi edi. Bugun ma yo'l bilan keldigan bo'lib qoldi. Mashina ma yo'li bilan kelsa, boshliqlar mashinaning o'ng tarafida o'ltirdi. Siz bu o'g'itni yo'lning so'l tarafiga dövlab qo'ysangiz, boshliqlar uni qanday ko'rdi? Darhol o'ng tarafga o'tgan. Mao qag'allig'im etib qo'ying. Darhol Mao tarafga o'tkizsin. Asta, nima degan avorchilik bu? Haras. Hey! O'tgan hafta qo'ygan jarimonini nimishqa to'lamaysiz? To'lamasga nima dedingiz? To'lay desam, ish bir sata-satqulig'im qolmadi. Shunga beshim qitib. Men aytib qo'yay. 10 kun ichida to'lasangiz to'lang. Agar to'lamasangiz, yerni, uyni bekalang. Ne kelsangiz keting. Kent boshlig'i, undaq demisizlar. O'z makonimizni tashlab, nagami ketimiz? Ne kelsangiz ketmamsiz. Bo'ldi uka. Mush yerda tushib qola. Uyga kirib, choy-poy ichib olmamsiz. Rahmat, bo'ldi xo'sh. Ma'qul, rahmat. Apa, dadam qaytib ketdi. Keldinglarmi? Voy, gilamni qaytirib kelibsizlar-ku. Pulog'i chiqmadi. Muzdek soğuk suyunlar yok mu? Ha, mana. Bazani cagilemler kaplap ketipti. Tova, bu adamlar korup kaldı mı neme? Hammasi gelamning jajingini ayirmay aziniga yuguraydi. Bo'pti. Bu hafta sotamizsaq, kelar hafta setib qolamiz. Qanday qilamiz? Gulchiman, qozon qaynadimi? Ha, qaynadi. Dadisi, Gulchimanga elchi kepti. Nerede? Ahmad sekretarning uyidan. Ha? Oy, biz qandaq bo'p ularning esi kelib qopdiq. Shuni danglar. Nim dedinglar? Dadisi kelsin. Maslahatlashib javob berayli desam, unamdigan. Uni desam buni deb, buni desam uni deb taraf-tarafdan qistab, noiloj ma'qul dedim. Sizlarchi bo'ptimi? Ma'qul deb javob berib bo'ptimi deysiz-ku? Astagfirullah. Bo'ptamdi. Onunğa biz ma'qul demasak, Ahmad sekretarga tankilalaydiqmi? Lekin uning oshi o'g'li qip-qizil lukcha ko'rindi menga. Mening ma'qul deganimning sababimi shu. Yo'q, dapli qo'ysak, bizni putlab yiqitqan. Ya yurtni tashlab, ko'chib ketgili bo'lmasa.
Gülçimen xabar topdimi? Yo'q, texi. Har holda uni xabarlantirib qo'yinglar. Yo'q. Ha, gilamni maya qo'yinglar. Hashim aka. Hashim aka turib turing. Muhim ish chiqib qoldi. Mayaq keling, ha. Mavo mundaq gap. Sizga bir muhim siyosiy vazifa chiqib qoldi. Ata yo o'ginning ichida yuqoridan boshliqlar kelib, bizning kantimizda tekshirish ib bor ekan. Dehqonlarning uylariga kiradi ekan. Siz kent bo'yicha oliq saviyaga yetgan oila emasmi? Shunga Ahmad Shojining yo'l yo'rig'i bo'yicha kelgan mehmonlarni, boshliqlarni sizning uyingizga boshlashni qaror qildik. Ay, ukam, undaq bo'lsa bu gilamlarni nima ishqa keldinglar? Voy, o'ylarimga sanmamsiz. Yana tex qo'y kallarni akilib bermas sizga. Ana, keldi. Endi yana deydigan muhim bir gap bor. Rahbarlarning oldida vaqo, xalaymaqan gap qilishga ruxsat yo'q. Kadrlarimizning to'g'ri yetaklashi bilan mushundaq beyib ketdim. Siyosatdan rozi. Hech qanday fikrim yo'q deysiz, angladingizmi? Ay, ukam, mush yolg'onchiligimiz keyin chenib qolsa, Qo'ying bundaq gapni. Men dedim-ku, bu muhim siyosiy vazifa deb. Buningga chaqchaq qilmaydi, jumong. maoshni ko'ring. Ma'qul. Ma'qulamsa. Aldirashqo, to'y tayyorligi o'xshamamdi. Nədək toy olatdı, alvanselik bo'lmamdı. Yana nim alvanselik. Məhkilanglar, o'ltirib baranglar. Qani, yuqori qo'tinglar. Mushundaq ish qaranglar adash. Rahbarlarni aldaydigan qip-qizil yolg'onchilik bu. Burun boshliqlar kelsa, ko'nglimizdagini deyalaydiq. Mungdishalaydiq. Hala bugungi kuniga kelganda boshliqlarni aldaydigan, yolg'on gap qiladigan bo'lib qoldik. Fazla xunadash. Sizlar kentimizdagi pishqadam partiya a'zosi, pishqadam shujimiz. Deb yaqinlar bu jon qanday qo'yib ketdi? Hashim axon, istil buzilib ketdi. Bir qism rahbariy kadrlar chiriklashib, partiyamizning esil an'anasini cho'rivatdi. Ularning qiladigini nima? Yuqorni aldash, tovanni besish. Demakchi bo'g'nom. Fazlaxon. Ashu yuqoridan kelgan boshliqlarmi o'zangidan tushishni o'rgansa bo'ladi. Kimning uyiga boshlasa shuningkiga bormay, o'zlari xohlagan yerga borsa, o'zi xohlagan odam bilan mungdassa, ondan keyin haqiqiy ahvolni tushunadi emasmi? Voy Hashim axon, ularning shundoq qilgisi yo'q damsizlar. Ular kelsa, bular qori chumilidek o'lishib olsa, ular nega berishni, kim bilan ko'rishni bilmayli qoladi-da. Rost deysizlar. Endi hashasi etmay o'zingiznikini tugitib qaytib keling bo'lamdi. Anam bilan maslahatlashdik. Mush hafta ichida uyingizga elchilikka kirgizadigan bo'ldi. Anam to'yni tezroq qilib o'tayli. Asha chepib topgan pulan yetmasa, qo'yni setib, yetmay qolsa, urug' tuqqanlardan qarz olamiz deydi. Bu to'yni deb uyingizdagilarni yo'qdan ayramdiq, bani ishlatib qilamiz. Tigningiz kelsin. Aşağı bardagan traktor meni saqlab qoldi. Men mangay. Mava Hasanni atdiganda nashti qilgan deyasiz. Rahmat. Bir apada dutta chep naqshim aytib bermidingiz a? Bu da kelganda. Xo'sh. Aman bo'ling. Xo'sh.
Xo'sh. Yo'q, opa, men u haraqkashlik chekka ush. Qarab gap qil qizim. U xalqning qo'liga yetib qolmasin yana. Kim biladi? Ati o'gin to'yinglardan keyin o'mishilib ketamdi texi. Tegmayman dedim, tegmayman. Qizim, nimada g'araz uqmaydigansan? Bizning bu kentda kim Ahmad sekretarning gapini jiralagan? Bu to'yni qilmasak, yurtni tashlab boshqa joyga ko'chib ketsak bo'ladi. Ahmad sekretar, Tojixon Bo'dak deganlar kim? Bilamsan? Opa, qarab turib meni o'tqa tashlamsizlar? Qizinglarning baxtiga o'ltiramsizlar? Yaxtayli desak, ular bizni xonavayron qilib etadi. Bu dardimizni kimga aytdimiz? Kimga shixlaymiz? Ağçevay, ağbil badiyem, ağbil badiyem, ayangçevay, uçan bilen vay, vay kat mı kat, vay Betnam kütedir, vay mikroban, vay sen yar bilen dert elmin yaman, vay derdin yaman, vay derşim, vay andin yaman. Shuji, chataq bo'ldi. Biz fursatni qo'ldan berib qo'yibdik. Nima ish bo'ldi? Yuqoridan keladiganlarni biz bu yerda kutib o'ltiribdik. Ammo ular kelib udul etizlik ketibdi emasmi Shuji? Asta. Hey, tez bo'ling. Biz yetishaylik. Ular tekshirishni oxirlashtirib, allaqachon ketib bo'pti. Dehqonlarning uyiga qo'y kirmagan-da. Kiribdi. Bu qachon yilqi erkin deganning qilgan ishi. Ha, shu. To'xta. Mavgulni xato soldingiz. Xili chevar edingiz Gulchiman. Bugun nima bo'ldingiz? Xafa bo'lmaslar. Men hozirla chuvib o'ngshay. Hey, nima bo'ldi? Mijozing yo'qmi nima? Ota-onam meni agib berdigan o'xshaydi. Kimga? Buni o'ylasamla butun badanimni qo'rqinish besib ketyapti. Otangiz kimkan? Yilqi Ahmad sekretarning. Nima? Sen osh Hasan jo'dag'i beramdikan? Ota-onam ilojsizlikdan qo'shilgan o'xshaydi. Buni o'ylasamla o'lvag'im keladi. Undaq gapni qilma. Jiningni sep beramdan u haraqkashga. Hey, to'y vaqtini bekitibdimi? Gapning urani qaraganda patiqinni qiladigan o'xshaydi.
qilamsan ya? Nurmamad ishqinglar qechib ketinglar bo'lmasa, o chaqda ota-onangni tanlashlikdan biraqli qutuladi. Shundaqmi o'yladim, lekin Nurmamat g'ashada tursa, Biror amalini qilib xabar yetkazgil bo'lmasmi? Shuji. Mushu rahbarlarimizni kutib olamiz deb bir muncha narsalarni yig'ib tikanmiz. Ular buzilg'ili turibdi. Qanday qilamiz? Hey, av qo'yni igisiga qaytirib yetinglar. Qolgan bir nimalarni Shuji, atdiganda qo'yning bo'yniga og'amchi yugilib qilib, o'lib qolg'ili tasli qapti ekan. Men bo'g'izli yutinglar degan edim. Ondaqda kent kadrlarini kashti yig'ib, ularga bir harduqcha qilib yetinglar, ha? Bo'ladi Shuji, bo'ladi. Ma'qul, ma'qul. Atdiganlik chiyingiz nima ishmidingiz bola? Ko'nglingiz nimaga tatidi? hech nimaga. Bizga mana amal bolam. Taqdirga tanbamay amalimiz yo'q. Bo'lmasa qarab turib sizni o'tqa ishtiramdik. Bo'ldi apa, gaplaringizni faqat anlig'im yo'q. Sizlar o'zinglarning xotirjamlik uchun meni qurbonlikqa atab qo'ydinglar. Mening o'lib tirilishim bilan qaringlar bo'lmadi. Tinchlikmi xasiyat qildi? Tinchlikmi qizim? Gulchimanning tav yo'qkan deb anglab yo'qlab kelib edim. Obdan qipsiz. Qani uy kiring. Rahmat. Zuhra, jin Bo'ldi, o'rnidan o'rnidan turma adash. Mijozing qanday qarang? Yomon emas. Nurmamatga xabar bera oladingmi? Kimdan xabar beraman deysan, adash? Unda qishdi. Tushdan keyin dadam hasharga mangmoqchi edi. Shung oldinga yugurib kelishim, bir poch xat yozibdi. Nima deysan? Qog'oz qalam ovuyda o'xshaydi. Men og'ash keldim. Mana adash, tez bo'l. Qizim Zuhra, chopinimdan chiqib bergin. Ma'qul dada.
Ma xatni Heliq Nurmamatga berib qo'ygan bo'lsangiz. Nima xatgan bu? Gilamchilik korxonasidan yenib kelyapsam, Nurmamatning apisi berib qo'ydi. Qarg'anda dadasining kesili eg'ir o'xshaydi. Ma'qul. Әмісі ойлы арамдағы обданырақ қараған. Мен кеттім. Ma'qul dada. Uy! Ой, bu Osman ağam kamqa. Doktorға апарайлы. Тез болайлы. Келіңлар, тез көтірәйлі. Болыңлар. Болайлы. Әрас. Әті Ахмет Шужиның оғылының туйы болады екен. Беріп қарышып беремедік те. Qarshi bəsə qo bulatdı. Özü orlaşdığa haşa bolğandan keyin көңіл артыпмы жүрмәс. Haras, kimni kelin qildi ekan? Hashim Xalvapның қызы Gülçimenni. Ha, eli Hashim Xalvapның қызы Gülçimen ama Ahmet sekretarga kelin bo'lib, baxti ejilibdi o qizning. Tezroq bo'linglar, tezroq. Qadirka, men ruxsat bersangiz o'yga bir berib kelsam bo'pti-ku. Qaysi kuni berib kelding-ku? Seni xeli ishchan desam, ajab bo'shab ketding-a? O'zingiz bilasiz, dadamning mijozi yo'q. Dadang balani jiq topaman deb baldin ketganligini? Chaqchaqaman Qadirka, dadamga bir ish bo'lib qolgan o'xshaydi. Tez kelsin debdi. Kim ko'tirib kelgan gap bu? Non to'shaydiganlar bir parcha xato g'ash kepti-ku. Qani o xat? U endi Qadirka yolg'onchiligini buni. Mana ishini qila.
Gulchima, pay biqib qani. Mana. Gülçimen, tamaq nimişqi tex pişmaydi. Mana hozir. Gülçimen, dadыңызға çay qo'ying. Ha, ishkini och. Ha, Gülçimen, Shuji bormi? Ko'nib qoldingizmi? Keling, o'tiring. Shuji, Ha, tunugun yezda oshgan yig'inda neri bir gap bo'lmagandi? Men xotirjam bo'lolmay, o'zlaridan uqbaqay deb kelishim. hey, gap bo'lmay qolamdi. Bo'sh tursam, heliqi noilik intizom tashrishdan kelgan soltakning xeyli gapi bodak qiladi. Kentdagi dehqonlarning nomuvofiq seliqlari eshib ketibdi, yey. Namratlarni yulash pulini kent kadrlari ülüşüp yeb ketibdi, yey. Uni qipti, yey, buni qipti, yey. Üstümüzden gap chiqdi. Buni ashu erkin chaqqan gap qachon? Chaqs chaqmamdi. Parvoyim palak. Hey, ha? Yo'qurdan kelganlar kimning uyi kiribdi? Aniqlab baqdinglarmi? Ha, aniqladim, Shuji, aniqladim. Tuanki mahallidagi Matroz Kaskas bilan Soli Ko'kpitni, Ori mahallidagi Qosim Vayroni bilan Xayrin Soxon Vitvitni uyi kiribdi desizlar. Demak, erkin yo'qurdan kelganlarga mana shularni hol o'qitqizibdi-da. Qarab tursizlar. Bizni g'ojilg'onga ming to'yg'izmaydigan bo'lsam. Yo'q. Aldirab yengillik qilib bo'lmaydi. Ondaq deganlari bilan o'zlariga daz ketadigan bo'lsa, chatoqni cho'ng chiqidi Shuji. Uningdan g'am qilmang. Yo'qurda bizga soya bo'ladigan ni cho'ng chinarlar bor. Balam, bir ikki kun bo'ldi og'zingga hech narsa solmading jinim balam. Ko'ngli tatamdikin deb azroq cho'chiratdim. Ichib baqina balam. Bo'ldi, hech kim yo'q ana. Azroq ichib baqsang-chi balam. Hech kim yo'q bo'ldi qila. At deganda nima xayol petib o'tirib ketding? Qani javob bera. Nurmamat bilan zodi nima munosabating bor? So'zlamasang, yeli baka. Shu boshlang'ich o'rta maktabda o'qigan saboqdosh. Saboqdosh? Rostni damsan yo'q. Endi surishtirganning nima foydasi?
Surishtirman. Men sening ering, bilamsan? Nemish qilishqanlaringni bir-birlab ixro qilsan. So'zla. Ixro qilgudek ish yo'q. Bas. Buğağa nima kelsan o'san? Nima deb og'irdi? Endi nima parang bu? O'ta bu yoqqa. Urib o'ltirib qo'yma buni. Bundaq buzuqni o'ltirmasam dedim chiqmaydi. Sizmi-chu? G'it qisib yurgan bo'lsangiz mush ish yo'qdi. Men sizga deb qo'yay. Bundan keyin haq bilan yana bulung pusqoqni marishib yuradigan bo'lsangiz, ko'rdigan kuningiz teha oldingizda. Chigi past degandigu. Vafo yo'q sodi. Ma'kilinglar? Ha, nima gap? Qandaq gap bo'lib ketdi bu? Bizga beradigan qutqizish pulini bermaydi-ya bular. O'zlari yeb ketyapti-ya. To'la loz gap qilmaslar. Balamizning mijozi yo'qtirsa, uning bilan kari yo'q. Ya'ni qutqizishning gapini qiladi-ma odam. Siz bugun ishxonada jim o'ltirib, yuqoridan keladigan namratlardan hol so'rash umigini saqlang. Men yeziga bir berib kelay. Ha? Bo'ladi sho'ji. Keladiganlarni o'zlari tizimlab bergan tizimlik bo'yicha boshlamdim. O albatta shundoq bo'ladi. Heliqi bizning tuqqanni unutib qolmang. Kelganlarni dehqonlarning uyida bak uzun tutib olmanglar. Chunki ular yana bosh kentlarga bor demasmi? Ma'qul sho'ji, ma'qul. Maktabdami? Mushu ish shu. Kirayli. İmdaxon! Bu yoq chiqsizlar. Mana. Tekshiriblar. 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 Qandaq ahvollari obdan turdilimi? Hol so'rab keldik. Rahmat. Az olsa mani. Qani asla. Ishqallah. Tizimlang. Mangal. Qani kelasizlar. Qani. Kirayli. Mushundaq boy oyligim beramdoq. Mushundaq boy oylik bersa qandaq bir narsa to'shaydi. Men har qaysilik ahvolni tushundiray. Bu oila burun bir boy oila edi. Keyin ayollar kesili bilan og'rib qilib puldan qurib ketdi. Chorvalarni setib hammani doktorxonaga to'ladi. Ishonmasanglar qarab boqayli. Eğildi yo'lab qo'ymas turolmaydigan ikki tishqoq paxlindan boshqa hech narsa yo'q desizlar. Sizlar undaq desanglar berayli. Berib o'tinglar. Yezinglar. Mau narsani elib olinglar. Sho'jini tuqqinimiz foydasi tegamdika. Shu tegidi ekan. Qani bu yoqqa. Dadınız qani ukam. Dadam uyda qolgan. Anangizning yurak kesilib ekan. Qutqizish unin bermadi. Nima? Ana!
Ala. Bo'ldi qilaylikmikan? Yesak, yeyli. Ishmaylikmikan? Elbika Ahmad Shuji bilib Vay, xotirjam bo'la adash. Dadam bilan opam shaharga Imomniyaz hokimning uyiga ketdi. Qani xo'sha. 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 Qani. Sayildan. Nimanda ochiqsay bu? Elbika qilong'otimi? Ochiq emas, toza o'xshabdi-ku. Lazini mushundaqmi salamsan? Bu Laz ko'miga pasning qizi. Say deganga ancha-muncha Laz to'g'rimiz qandaq bo'ladi? Mangda yangiryapsan? Hasanja adashoy, xotiningni biz ko'rib beramsa. Nimanda qilasa? Voy, sen jimoltiras, ochiqsi qilmay. Ursam o'zimni xotinni urdim. O'tirib turinglar, chatan yo'q. Nimanda qiladi bu adash? Sarongmi bu? Sarongmi bu? Qamlashmidi bu ishi. Bu bizni so'ronga chaqirib qo'yib xotinni urib. Voy. Endi bo'g'liq bo'ldi dada. South Sunjang yana aşağı haydayotdi. Mening endi bag'im yo'q. Agar pul shundaq cho'ng narsa bo'ladigan bo'lsa, pul topadigan yagi berib, pul tepib kelay. Balam, musafir bo'lib nahladimi yurasan? Jahannam qo'yni kangri. Navosmayli. Bo'pti. Basang ba. Fikrlaringdan xotirjam bo'l. Yüzünüzge ne oldu? Men va'damga vafo qilolmadim. Meni kechiringlar, Muhammad. Yo'q, Gulchiman. Hamma gunoh menda. Men vaqtida kelolmadim. Men o'tolay. Gapimga javob bermadingiz. Yüzünüzge ne oldu? Tunugin oqshom yiqilib tushdim. Yolg'on. Hasanjoda uribdi-ku. Menda yo'chirma. Ağinlardan hammani angladim. Ularga tayoqdan ta'minlab bir titib qo'ymaydigan bo'lsam. Yo'q, undoq qilma. U haqiqatan kegil bo'lmaydi. Yo'q, Gulchiman. Siz hamon meni. Men sizning ko'zingizda oqqan bir tomchi yoshni ko'rishdan o'limni o'zal bilaman. Qani bu? Sen tıxıman qava batamsan. Manga qavaş qanday jur'at qilding? Manga qavagan gunoying uchun atlik sen bu dunyoda yo'q. Yo'q. O'lasan. Kimsan a? Nur Muhammad o'xshamamsa? Yo'lni boshda o'ta. O ölüm tükürezge yolunu boşalttı emesin ha. Vay can. Men sen telvini öldürüp etmeydiğen bolsam. Men seni öldürüktüm. Hayatıga qanday bo'ladigan? Sen mutlu bak. Ma u Gulchiman uchun, ma uni tatgan azob uchun, uni xo'rlik uchun. Men seni o'ldirmasam ozlik qiladi.
Aç deyman. Acı. Vay canım balam. Tacı balam. Akşamı sahte olur. Değmezsen Tacı Hanım ne oluyor? Aysı değmez. Sarıqsla şucu, sarıqsla. Yaş ketmez mi balam? İst balam. Balam. Estağfurullah. İst balam. Bu buzuktan kanga kan, canga can amısak bolmaydı şuna. Şundaq qılsaq bolmaydı şucu. Saqçığa adam ketdi mi? Adam mağdurduk şucu. Mağdı. Ketdi. bak Qatının verməsə. maviyi solap qoydu. Ay canım balam. Ay canım balam. Ağrım balam. Canım balam. Canım balam. Oğlum sen öldürdün. Neymiş oldu? Oğlum ne? Xotunu öldürüp tuttu karşısına. Ha, qani. Qani. Ha, qani. Qani. Meni ısla. Ben öldürmedim, ben günahsız. Ben adam öldürmedim, ben katil emas. Ben günahsız. Ben adam öldürmedim. Vay balam. Akşamı saktı oku balam. Boldu saqçılar ketdi. Boldu qıslarını tutuvarsın. Vay balam. Katil qani? Muş uyda socan, manalı. Mana socan, qatil muş uyda. Hey, yo'q o. Aqtiringlar. Yo'q ke. Yo'q ekan. Derizdan qochibdi, qo'g'langlar. Bu yerda oyoq izi bor ekan. Sho'rdan qochibdi. Tez.
Usta, bu gilam qancha pul? Bo'ladigan yeri 2000 koy. Voy voy. Nimanda qimmat gilam bu? Gilimimga ko'zlar tushgan bo'lsa, haqiqatan mal to'naydi ekanlar. Ko'zlari o'tkirgan. Bu gilam o'sha bozor bo'yicha gilamlarning oldi deysizlar. 1500 koy beraymi? 1500 koyga kam bo'ladi. Qaraslar buning gullari shundoq sipda. O'rish arqoqlari sap paxtishibdan to'qilgan. Rostini aytsam, menga korxonamda 1500 koyga bitgan deysizlar. Boshqa to'laymiz, ijaraga, bozor boshqarishga bir minch pul to'laymiz. Shunga 2000 koydan kam bo'lib qolsa bo'lmaydi. 2000 koy baslar. Bo'pti amsa. Mana pul, sanavaslar. To'g'ri ekan. Amsa yo'q gapaslar. Qizim, Maqlamsa. gilamga bir qarab ketdingiz. Baytanqi gilamlari hamma gilamlarning oldi ekan. Lekin mavi gilamga chiga aralashib qatdi. Qizim, bo'shroq gap qiling. Ustalarning texnikasi niyat iqboli o'xshamaydi ekan. Siz gilam to'qishni biladigan o'xshamamsiz. Astola. Nereden geldiniz? Yezidan. Shaharga o'ynab keldingizmi? Yo'q, ish izlab keldim. Undaq bo'lsa, mening korxonamda gilam to'qib ishlab berasiz. Ma'qul. Kiring qizim, kiring. Qarang, mana mushu mening korxonam. Qizim, bu gilam bitganmidi? Ha. Pah. Nima degan chiroyli to'qilgan gilam bu? O'tganda men 2000 ko'g'i sotgan gilamga o'xshash chiqibdi o'g'i. Qizim, shu gilamni siz to'qiganmidingiz ya? O'tganda u gilamni bizning korxonada to'qigan davatmamdilar. Qizim, endi rost gapni desam, u gilamni men bir ayoldan 1500 ko'g'i sotib olgan. Shu gilamni men to'qigan. Qanday ahvoli? O'tganda men olgan gilam haqiqatan esil gilamkan. Shundaq gilamdan 10 ni zakaz qilay degan bo'larmi? 10 nima? Uningga mush qizim bir nima desin? Siz ma'o mollaga, do'konga qarg'ash, puliga chiqsa setib qo'yasiz. Ma'qul. Bu gilamingiz qancha pul? 500 koy. Azanroq bo'lmamdi. Azam bo'lmaydi. Bu Gulchiman emas-ku? Voy shu, Ahmad Sho'jining kelin shu. Shukan. degan bir nima. Shukan. Mehna xotin. Nasıl Ahmad Sho'ji deyli? Shuji. Qopsila. Hey, nima bo'ldi? Voy bizchi sizning Gulchimanni oyat ko'rib qoldi. Ko'rib qoldik. Qopsizlar. Yuringlar. Yuringlar. U yerdagi kalkin nusxaliq gilamni 800 koyga sotdim. Bo'pti qizim, bo'pti, rahmat. Rahmat. Obdan qilsiz. Ana, yerda. Mushu. Qaraslar. O'tgan yo'q. Nima bo'ldi?
nima ish bo'ldi? Nima tutsa? Yo'q. Nima bo'ldi? Nima ish bo'ldi? Sen qatilni yo'shirgan jinoyatchi. Saqchiq mana. Nima ish qilaman saqchiqqa? Men ya qonun saqchiqqa saq gap qilma. Qulog'ini qilib bo'lib, qashqini qarab qo'ying. Mana saqchiqqa. Ha? Bunday degan gap bu. Mana saqchiqqa. Ha? Bu buni. Nima ish bo'ldi? Nima ish bo'ldi? Bu erini o'ldirgan qatil, Xo'jam. Mushishqa. Sojan, bo'cha erini o'ldirgan qotil. Kira. Mana, opisining amchigini qattiq tishlagan mehmonda yana birisi keldi. Nima jinoyat bilan kirding bu yerga? Mening jinoyatim yo'q. Aqtamak setibsan-da. Aqtamak degan nima u? Xufsalligini, erini o'ldirganmi-ya? Yo'q, erimni men o'ldirmadim. Balli. Eringni o'ltiribsan-da. Haqchan, qara qashliq chiroyli yigitim birisi buzildim degina. Qo'rqma. Qo'rqsang amal yo'q. Endi mushundaq hikoya so'zlab o'limimizni kutib yotadigan gap degina. Bizni atamda otidi. Bir odamni o'ltirgan odamni otmay qolamdi hukumat. Sen erini qandoq o'ltading? Mana men bag'o, erimni chashqan davrisidan o'ltadim degina. Senchi oshna bilan birlashib o'qib o'ltadingmi ya? Amis sen eshig'i zahar sep o'ltiribsan-da. men o'ldirmadim. Men qotil emas. Men gunohsiz. Gulchima, bu yoqqa chiq. Sen erini qandaq o'ltading? Yoshlik bilan iqro qil. Erimni men o'ldirmadim. Undaq bo'lsa erin qandaq o'ldi? Menmi bilmayman. Aliyatqi bo'lgan chaq. Men uxlamay uni saqlab o'ldirgan. To'satdan eshik chekildi. Bo'lgan ishlanmoqchi men qog'inni uqmayman. Ama sen nima ish qilsan? Qo'rqib ketib qochgan. Bo'ldi, chiqib ket. Menimcha Hasanni Gulchiman o'ldirdi degan gumon puttashab turolmaydi. Mana bu isbotga qarang. Qonun doktori ziyonkashlikka uchirg'uvchi jigiri yerilib o'lgan degan diagnozni qo'ygan. O'ylab beqing. Ayoli har qanday qattiq vosita qo'llangan taqdirdami, uni jigiri yerilib ketgudek darajada zaxmlantira olishi aslo mumkin emas. Undaqda Hasanning qo'lidagi pichoqni qanday tushundirish kerak? Menimcha Hasan bu pichoqni Gulchimanni qo'rqitmoqchi yoki o'ltirmoqchi bo'lib olgan.
Meningcha mo delo sirti yuz bergan. Hasan noma'lum birsidan qattiq tayoq yeb, jigiri zaxmlangan bo'lishi mumkin. Shundaqdimi, haqiqiy qotil tepilib, Gulchimanning gunohsizligi isbotlanguncha, Gulchiman bu delodagi eng chong jinoyat gumondori bo'lib hisoblanadi. Biz bu deloni texmi inchik tekshirib baqaylik. Bo'ladi. Çö. Doda, akam kepti. Ha. Teştirdinglarmi? Qanaroq? Ha? Teştiqmi doda? Teştiqmi balam? Ha, qani. Chiroying o'ngishilib qopti doda. Salomat turayotamsa. Teştiq balam. Sen ketgili xeyli bo'ldi balam. Ahvoling qandaq? Teştiqmi? Yaxshi turdingmi? Yaxshi doda, yaxshi. Mau sizning. Rahmat aka. Ha. Mau sening. Rahmat aka. Gulchiman, bu yoqqa chiq. Seni birsi yo'qlab kepti. Ko'rsang bo'ladi. Sökret! Gulchiman, Sökret! Seni necha qatim yo'qlab keldim. Lekin ular faqat ko'rishtirmadi. Saqchilarga yig'lab kelib, aram kirdim. Qandaqroq turibsan? Yomon emas. Dadam yaxshi qoldimi, Sökret? Ha, saqib qoldi. Nurmamatdan xabar bormi? Yo'q, u shu ketganicha kelmadi. Sen tuhmat chaplagan. Ahmad Sho'ja degan munofiqni amalidan tushirib, o'rniga erkinni o'stirdi. Dilo to'g'riliq gap qilma. Sen kiyimlaringni ag'ash keldim. Sökret! Ko'nglingni
toshdi. Salomatligingni asra. Zehra, Gulchiman. Baba toshdi. Mang. Gulchiman. Gulchiman. Bolam, pulmi tepkapsan? Ko'zimning ochiq vaqtida to'yingni qilib o'tayli. To'yning gapini qo'yadi da. Gulchimanni kelin qilish ajab bizga nasib bo'lmadi. Bizga kelin bo'lgan bo'lsa, bu gullarga muqammasdi. Eri yana uribdimi? O tayoqchi eri sen mangan kunning ahadisi o'ldi. Bechora Gulchimanmi hozir soliq demish. Nimishqa? O Hasanjoda nemisi nem bo'lgan bir kechada o'lib qopti. Ahmad Shuji bilan Tojixon bo'dak o'g'limizni Gulchiman o'ltirdi deb saqchiga solatmoqchi bo'lgan ekan. Gulchiman qo'rqib qechib ketibdi. Bechora qechibmi qutlanmabdi. Tegi bir oyning oldida saqchilar uni tepib olib tutib, solab qo'yibdi. Doklad. Qarang. Doklad boshliq. Sirtda birsi odam o'ltirgan edim. O'zimni ma'lum qilib keldim deydi. Uqdim. Hozir chiqaman. Gulchiman, bu yoqqa chiq. Uni qo'lga olamadim. O'choqim itilib ketadi. Sen qo'yib berildigan bo'lding. Nima? Men aqlandimmi? Qotil kep o'zini ma'lum qildi. Doklad bir odam chiqdi. Chiqsang bo'ladi. Nurmamat. Siz haqiqiy erkinlikka chiqdingiz Gulchiman. Sizning erkinligingiz meni baxtim.